Namangan shahrining zaxiridir Muhammad Bobur nomli madaniyat va istirohat bog'ida 59-chi marotaba o'tkaziladigan an'anaviy gullar bayramiga tayyorgarlik ishlari avjida. Bu yil kompozitsiyamizga 50dan ortiq gul navlarini ekyapmiz. Bitta landshaft qilish uchun 50 ming, 100 ming gul ishlatyapmiz. Birgina istirohat bog'ining o'ziga qancha gul ekilgan. Bu yil tomoshaga kelgan yurtdoshlarimizni aynan nima yangiliklar kutmoqda? Ularning barchasi haqida biz kelgusi dasturlarimizda so'z yuritamiz. Unutmang, 26 may sanasidan boshlanadigan gullar bayramiga barchangizni taklif etib qolamiz.